Bugun nimani ta'riflashni bilmayapman. Лучше sizlarga qo'yib beraman. Komplektatsiyamiz nimasi sizlarga ko'proq yoqdi? Кровати Chester Trimosi, sizlar fikringizni qoldirasizlar. Ukam. Keyin birinchi кровать hashamdorligini ko'rsatamiz. Haqiqiy katta кровать 2.15 ga 2.25 ga joylashadi, lekin matras 2 2 2 metrga 180. Shifoneri hashamdorligini qarang, chiroyligini qarang, jimjimadorligini qarang. Xullas, ochasiz полка, buni ochasiz. Tepada полка, вешалка, tagida ham полка si bor. Xullas, bunisichi? Bunda ham xuddi shunaqa tepada полка, вешалка, tagida yana bitta полка si bor. Oxirgisida akam uchun bitta qatori beramiz. Братан uchun bitta qatori beramiz, yetadi. Menimcha, shu kiyim-kechak erkak kishiga yetadi. Xullas, endi ke buni ko'rsatamiz. Тумбочка larni qarang. Ham gullarni ko'rsat. Keyin yaqinroqdan ko'rsatib. Ustidagi chiroyli bitta vazani ichida gullar bor. Trimosi. Va keyin har kun so'raydigan Chesteri bor buni komplektatsiya. Lekin holatlariga chikki chikkili bombam bum bum bo'ladi. Bilasizlar-ku, bu mevzusi shunaqa bo'ladi. Eng sifatlarni ulashni davom etaman. Sizlar mani поддержка qilinglar. Tanishlarga ulashib qo'yinglar, layk bosinglar, fikrlarni qoldiringlar. Eng sifatlilarni olib chiqishni davom etamiz. Telegram kanalimda narx navosi bo'ladi. Salomat bo'lasiz.